Так, bo'ldi, qani yuringlarchi, nimaga yo'l yopib qo'yishibdi, hozir bilamiz. Так. Ye, bo'ldi, nima gap? Nimaga yo'lni yopib qo'ydilar, bilsam bo'ladimi? Нормально gaplashaylik. Yo'q. E. San nima qilib qo'yganimizdan tushunmoqchisanmi? Sani bilmadim, man ketdim. To'xta. Yugur, yur tezroq, hozir politsiya kelib qolishi mumkin. Ketdik, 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 ketdik. Hozir politsiya kelib qolsa, hammamiz ketamiz. Voy, boshim qon og'itdimi? Ay, boshim. Nima bo'ldi? Tushunmadim, qayerdamanmi? E, tashlandiq joyni tushunmadim. Nima oynada sinib yotibdi? Ay, qani? Voy. Так. E, Shohbulat, do'stim. Ko'zlarimga ishonmayman. Shohbulat, do'stim. Qon nima bo'ldi? Jimdirsunman. Tushunmasin, Shohbulat, do'stim, nima bo'ldi? Shohbulat, do'stim. Shohbulat, sen bilan yaxshigina do'st edik. Hozir telefoningni oling, telefon qilaman politsiyaga. Ha, mana. Tezroq telefon qiling. Shohbulat. Alo, politsiyam bu. Mana bu yerda mani o'rtog'im o'lib yotibdi. Tezroq keling. Da, hozir mana lokatsiya tashlayapman. Shohbulat. Shohbulat do'stim. Sen bilan kunlarimiz juda yaxshi, maroqli o'tar edi. Meni kechir do'stim, seni qutqara olmaganimiz uchun. Seni oldingda aybdorman. Shohbulat, meni kechir, o'rtog'im. Hey, Shohbulat, bo'ldi. Bo'ldi, уже qiziq emas, pishdimi? Hey. Mayli, endi Fiksiya mashinasini olib borib bering. Hey. Shohbulat, o'rtoq do'stim, sen uchun hali man qasos olaman. Meni kechir do'stim. Sen uchun man hali qasos olaman. Hammasidan qasos olaman. Bu do'stim, meni kechir.